taraf prezidentin tomonidan mash qiyin bo'lmasin deb mana pandemiya davrida kasallik tarqamasi uchun berilgan pul. Lekin siz nima deysiz? Kimlarga berish kerak bu pulni? Siz o'zingiz fikringiz. Mahallada hech qachon shu paytgacha yordam so'ramaganman. Bu uyni hisoblay ham hayot o'tadi, boshqa o'tadi. Mayli shunaqa xayriya ishlar bo'lar ekan, bizdan xabarimiz yo'q ekan. Mana shuni qolganda xalqqa davlat beriyotganda, prezidentimiz beriyotganda, xalqqa o'zini rizqini beriyotganda, bizga olib kirib berishga bular majburmi? Sizlar shularni ishonib qo'ygansizlar shunaqa mas'ul odamlar. Hali yordam bera olasizlarmi? Misol uchun mana bizani domda dam ko'milibdi. Dam ko'l degani domi otasi degani. To'ppa to'rt. Bu mahallaga qaragan rais hamma 88 ta domga bilmaydi. Endi bitta ish qilamiz opajon. Ruxsat bersangiz. Nabiy. Bu narsani talon-taroj qilib, davlat muhtaram prezident bergan pulni hammaga talon-taroj qilib berish adolatsizlik bo'ladi. To'g'rimi? O'zingizlar odam tanlaylik ichida. O'tirib spiska yozinglar. Ma'minga adolatli, ma'minga adolatsizlik bo'ladi. O'zingizlar bergan spiskaga qarab uyingizda o'tirasizlar. Biza o'sha spiska bilan qilamiz. Siz o'sha spiskani 1 soatda qilib bera olmaysiz. 2 soatda ham qilib bera olmaysiz. Qanchada qila olish mumkin shunaqa spiskani? Qanchada qila olish mumkin? Domni biladi. To'ppa to'r. 1 kun vaqt ketadi, to'g'rimi? Uzog'i bilan 1.5 kun vaqt ketadi. Shundaymi? O'sha 1.5 kunning ichida spiskaga tayinlaylar. Keyin biz unga qarab pulni shakllantiraylik. Yana bitta narsa tushuninglar bizga. O'ziga to'q, normalni, boshqa joyga pul ham berib yorsak biza. U bizani ham javobimiz bor. Odamlar jon bilan talashyapti, jon bilan. Havoga yetishmaydi, havoga yetish bilan talashyapti. Bulovlat qishmaloq qilib bermayman, bosh. Shukr qilinglar hozir oyog'imizni yurganimizga. Hozir zamon shu. Tushuntirdim, odamlar 3000 ta, 4000 ta odam jon bilan talashyapti Toshkentda. Bugun men kech ichida yuribmiz, ko'ryapmiz ularni. Qanaq qilib qutqarib qolish ustida ishlayapmiz ularni. Tushunasiz, joningizni tahlikaga qo'yayotganingizga men tushunmayapman. Ertaga misol, bilaman, shoshmay turing. Shuni aql bilan ishlashimiz kerak. Sog'lig'imizni saqlab qolgan bilan ishlashimiz kerak. Tushuntirdimmi? O'zingizlar 1.5 kun, 2 kun ichida spiskaga berasizlar. O'zingizlar qilasizlar ichida mahallalardan. Idora bilan hammalaringiz rozimiz deb qo'l qo'yasizlar. Albatta. Rozilikda to'qiyam men roziman deydi. Menga bermasanglar roziman deb qo'l qo'yib beradi. Tushuntirdimmi? To'ppa to'r. Menga bermasangiz roziman. Men daromadim bor, shu domda turaman. Qanochqa. Lekin men to'qman deb qo'l qo'yib beradi. Undan keyin biz 3 kun ichida sizlar ikkisiga bergan 3 kun ichida uyni uy kirib tarqatamiz. Ko'chada tarqatish yo'q. Bo'ladimi? Alloh xolis. Alloh yurtimizni tinch qilsin. Osmon faqat aloqadan yo'q. Ilohim sinovli kunlarda etanaman, bag'ri butun yerga chiqqan. Sizni ham prezidentimizni ham qo'llab tursin. Bizni ham qo'llab tursin. Omadingizni bersin. Oilalar bilan hammangizni qo'shaylik. Xalqni o'ylab yurganlarni Allohim hamisha qo'llab yubortsin. Xalqimizni ham qo'llasin. Ilohim bu kunlardan o'tib ketib, yorug' kunlarga chiqib, yana hamma ishlab, yana vatanimizni gullab yashnab turing. Amin. Undan ham ulug' bo'lsin. Rahmat. 2 kundan keyin, bo'ldimi? Baraka.